Bolasidan ayrilganlar, bolasini sog'inganlar uchun maxsus. Hech bir ota, hech bir ona farzand dog'ini ko'rmasin, farzandidan ayrilmasin ekan. Ushbu aytiladigan so'zlar, she'riy misralar marhum Elyor akamizni volidai muhtaramalar tomonidan talablarga binoan maxsus. Salom bolajonim, nurli farishtam. Ko'zlari chirog'im ayrilmas rishtam. Tun u kun yurakda har kun istam. Sog'indim bolajonim, yomon sog'indim. Armon bo'ldi qayta tinglash so'zingni. Hech bir inson bosolmadi o'rningni. Ko'rgim keldi o'sha nurli yuzingni. Bolajonim, seni juda sog'indim. To'lib ketdi yuragingga dardli nolam. Sinovlardan bitmas bo'ldi dilda yaram. Boshim silab demas sendek jonim bolam. Bolajonim, seni yomon sog'indim. Oxiratingiz obod bo'lsin.